17 mart kuni prezident Shavkat Mirziyoyev huzurida qayta tiklanuvchi energiya manbalarini ko'paytirish bo'yicha vazifalar ijrosi muhokama qilindi. 18 mart kuni davlatimiz rahbari yangi Toshkent shahriga tamal tosh qo'yish va yangi quyosh elektr stantsiyalarini barpo etish loyihalariga start berish marosimlarida hamda yashil makon loyihasi doirasida daraxt ekish tadbirida ishtirok etdi. Prezidentimiz Toshkent shahridagi M-klinik ko'p tarmoqli tibbiyot markazini borib ko'rdi. Davlatimiz rahbari yangi Toshkent haqida shunday fikr bildirdilar. Loyiha juda mukammal bo'lyapti. Nega desangiz, sizlar ham, biz ham 5 yil oldingi odamlar emasmiz. Bizning tajribamiz ortdi. Sizlarning ham talablaringiz oshdi. Shu kuning o'zida davlatimiz rahbari Bunyodkor stadioniga tashrif buyurib, 20 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasidagi Osiyo Kubogi finalini tomosha qildi. Finalda O'zbekiston bilan Iroq futbolchilari bahslashdi. O'zbekiston yoshlari 1-0 hisobiga g'alaba qozondi. Davlatimiz rahbari terma jamoamizni taqdirlash marosimida ishtirok etdi va bosh sovrin Osiyo Kubogini topshirdi. G'alaba muborak bo'lsin. Navro'z bayrami munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev nomiga xorijiy davlatlar va hukumatlar, yetakchi xalqaro tashkilotlar rahbarlari, taniqli din va jamoat arboblaridan qutlovlar keldi. 21 mart kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirokida yangi O'zbekiston bog'ida Navro'z shodiyonasi bo'lib o'tdi. Davlatimiz rahbari nutq so'zlab, xalqimizni bayram bilan tabrikladilar. 21 mart kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining muborak Ramazon oyini munosib tarzda o'tkazish to'g'risidagi qarori imzolandi. Davlatimiz rahbari el-yurtimiz doimo orziqib, katta xursandchilik bilan kutib oladigan, jamiyatimizda tinchlik, do'stlik, mehr-oqibat va bag'rikenglik muhitini mustahkamlashga xizmat qiladigan muqaddas Ramazon oyining bu borada alohida o'rni va ahamiyati borligini qayd etdilar. 22 mart mahalla xodimlari kuni yurtimizda keng nishonlandi. Prezidentimiz O'zbekiston mahalla tizimi xodimlari va faollariga tabrik yo'lladilar. Mahallalarni fuqarolik jamiyatining tayanch ustuniga chinakam xalqchil tuzilmaga aylantirish uchun barcha chora-tadbirlarni ko'ramiz, deya ta'kidladilar prezidentimiz. Davlatimiz rahbari mahalla tizimi xodimlari kuni munosabati bilan bir guruh yurtdoshlarimizni mukofotlash to'g'risidagi farmonni imzoladilar. 23 mart kuni Prezident raisligida oziq-ovqat mahsulotlarini ko'paytirish, bahorgi ekin mavsumini samarali tashkil etish bo'yicha asosiy vazifalar muhokamasi yuzasidan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda ayrim tumanlar ularga oziq-ovqat uchun 70 ming gektar qo'shimcha maydon berilganiga qaramasdan, asosiy oziq-ovqat mahsulotlari bilan o'zini-o'zi ta'minlay olmayotgani tanqid qilindi. Hokimlar mavjud oziq-ovqat maydonlarini kengaytirish, yangi loyihalarni amalga oshirishda tashabbus ko'rsatmayotgani qayd etildi. Shu munosabat bilan hamda aholi dasturxonning to'kin sochilligini o'ylab, yil oxirigacha oziq-ovqat mahsulotlari bo'yicha import bojlaridan imtiyoz berilishi ta'kidlandi. Bundan tashqari 1 maydan ijtimoiy reyestrga kirgan aholiga mol, qo'y va paranda go'shti, tuxum va o'simlik yog'i xarid qilsa, qo'shilgan qiymat solig'i qaytariladi. Bu orqali 2 milliondan ortiq oilaga yengillik yaratiladi. Referendum bilan saylovning farqi nima ekanligini bilasizmi? Referendumlar ham saylovlar bilan bir qatorda xalq irodasini ifoda etishni eng maqbul usuli hisoblanadi. Agar referendum bilan saylovlarni o'zaro farqli jihatlarini bevosita qisqacha aniqlaydigan bo'lsak, referendumlar O'zbekiston Respublikasining qonunlari va qarorlarini qabul qilishda davlat va jamiyat hayotining eng muhim masalalarini umumxalq muhokamasiga, ya'ni fuqarolarni muhokamasiga qo'yish hisoblanadi. Saylovlarda esa O'zbekiston Respublikasi prezidenti va vakillik organlari deputatlarini saylash uchun ovoz beriladi. Ikkalasida ham bevosita o'sha fuqarolarni saylov huquqi, siyosiy irodasini ifoda etish hisoblanadi, lekin referendumlarni muhim jihati uni referendum xalq irodasini ifoda etganligi sababli referendum natijasida qabul qilingan qaror faqat referendum asosida bekor qilinishi mumkin. Ibrat farzandlari orqali 10 dan ortiq chet tillarini bepul o'rganishni tavsiya etamiz. Hurmatli tinglovchilar, endi navbat xorijda sodir bo'layotgan voqealarga to'xtalib o'tamiz. Turkiya Misr bilan diplomatik aloqalarni maksimal oshirmoqchi. Turkiya Tashqi ishlar vaziri Mavlud Chovuch o'g'lining so'zlariga ko'ra, Anqara va Qohira 2013-yilda Misrdagi harbiy to'ntarishdan keyin to'xtab qolgan diplomatik munosabatlarni maksimal darajaga ko'tarishga kelishib oldi. Ma'lumot uchun Chovuch o'g'li 11 yil ichida Turkiyadan Misrga tashrif buyurgan birinchi tashqi ishlar vaziri bo'ldi. Fransiya aholisining 70%dan ortig'i Fransiya prezidentidan norozi. IFOP so'rov natijalariga ko'ra, ommaviy noroziliklarga sabab bo'lgan pensiya islohotidagi noroziliklar tufayli Fransiya yetakchisining reytingi 1 oy ichida 4% punktga tushib, 28%ga yetgan. Ekspertlarning ta'kidlashicha, Emmanuel Macronning mashhurligi 2019-yil boshida ro'y bergan sariq jiletlilar inqirozi ko'rsatkichlariga yaqinlashgan.
Moldova prezidenti davlat tilini o'zgartirish to'g'risidagi qonunni imzoladi. Moldova prezidenti Maya Sandu parlamentning davlat tilini Moldovan tilidan rumin tiliga o'zgartirish to'g'risidagi qarorni imzoladi. Bugun men tarixiy va inkor etib bo'lmaydigan haqiqatni tasdiqlovchi qonunni qo'llab-quvvatladim. Moldovaning davlat tili rumin tilidir. Men rumin tili bu yerda yashaydigan va bu yerni sevadigan barchamizni birlashtirishini istayman, dedi Maya Sandu. Turkiyada 15 kishi prezidentlikka nomzod bo'ldi. 22 mart kuni Turkiya Oliy saylov komissiyasi 11 nomzoddan prezidentlik saylovlarida ishtirok etish uchun ariza qabul qildi. Siyosatchilar saylovda ishtirok etish uchun avvalroq ariza bergan. Komissiya ularni o'rganib chiqdi va bu shaxslarning 14 may kuni bo'lib o'tadigan prezidentlik saylovlarida ishtirok etishi uchun qonuniy asoslar bor degan qarorga keldi. Amazon 9000 xodimni ishdan bo'shatish rejasini e'lon qildi. Kompaniya yaqin haftalarda ayrim xodimlarni ishdan bo'shatishni rejalashtirmoqda. Agentlik ma'lumotlariga ko'ra, ishdan bo'shatishlar birinchi navbatda bulutli hisoblash sohasida xizmat ko'rsatuvchi Amazon Web Service kompaniyasining ma'lumotlarni qayta ishlash bo'limiga ta'sir qiladi. Saudiya Arabistoni qiroli Eron prezidenti Ibrohim Raisini Al-Riyodga tashrif buyurishni taklif qildi. Eron prezidentining siyosiy masalalar bo'yicha o'rinbosari Salmon bin Abdulaziz Oyatulloh Ibrohim Raisiga yo'llagan maktubida ikki qardosh davlat o'rtasidagi kelishuvni olqishladi va uni rasmiy ziyorat bilan Al-Riyodga taklif qildi. Shuningdek, u iqtisodiy va mintaqaviy hamkorlikni kuchaytirishga chaqirdi. Mazkur taklifni Eron tomoni mamnuniyat bilan qabul qilgan. Qozog'istonda bo'lib o'tgan parlament saylovlarida saylovchilarning yakuniy ishtiroki 54.21% ni tashkil etdi. Saylov natijalariga ko'ra 7 partiyadan 6tasi, jumladan eng yirik Amanat ajdodlar ahdi 5% ga chegaradan o'tib, parlament quyi palatasiga kirdi. Amanat partiyasi 53.9%, Qozog'iston xalq partiyasi 6.18%, Qozog'istonning Akjol Nurli yo'l demokratik partiyasi 8.41%, Ovul xalq demokratik vatanparvarlik partiyasi 10.19%, Respublika partiyasi 6.59% va Milliy sotsial demokratik partiya 5.12% ovoz to'plagan. Qozog'iston va Xitoy temiryo'l aloqalarini rivojlantirmoqda. Qozog'iston temiryo'l kompaniyasi rahbariyati Xinjiang Uyg'ur avtonom viloyatida Xitoy kommunistik partiyasi vakillari bilan muzokaralar o'tkazdi. Uchrashuvda tomonlar temiryo'l tashrif hajmi barqaror o'sib borayotganini ta'kidladilar. Muzokaralar chog'ida temiryo'l infratuzilmasini rivojlantirish, jumladan Urumchi shahrida Qozog'iston temiryo'li terminalini yaratish masalalari muhokama qilindi.